Men sevmayman ham, sevgi haqida sheramaydi. Men sevgi yoshidan o'tganman. Qaridim. Shartim ketib, partim qolganda, yana yigitingiz bormi deb yozasiz. Menda yigit nima qilsa, endi cholim bo'ladi bo'lsa ham. Yigitim yo'q. Unga ko'rk bermagan, bermagan vaqar. Yigitning husnidir nomus, g'urur, or. Faqat bittagina iltimosim bor. Erkakning ko'zini yoshlama hayot. Shijoatdan tursin, ko'zlari yonib. Yutuqlari bilan yursin quvonib. Axir yaqinlari turar siyanib. Erkakning ko'zini yoshlama hayot. Dardu hasratların içige yutgan. Oilasi uchun o'zini unutgan. Qiyinchiliklarga yelkasin tutgan. Erkakning ko'zini yoshlama hayot. Mayli, mayli sochlarini oqlar bezasin. Yuzini ajillar dog'lar bezasin. Lek umrin eng go'zal chog'lar bezasin. Erkakning ko'zini yoshlama hayot. Oilasi bilan qil bag'rini butun. Armonlar ko'ngliga solmasin tugun. Yig'lasin. Yig'lasin birgina qiz uzatgan kun. Erkakning ko'zini yoshlama hayot. Bas deb yozdi, rahmat, rahmat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Voy dod, voy dod deb yozdi. Sharofat bo'lgan ojiz. Sharofat aljizdi. Esimda yo'q, qachon quvonib. Qachon dildan shodon ko'rganim. Odamlarga chindan ishonib, faqat azob bo'ldi ko'rganim. Yonib dunyo ermaklarida qovuradi meni bu hayot. Ezgulik ko'p ertaklarda bu jonim aldadi nahol. Yig'lay olmay kuyaman go'yo, yoshim qolsa toshgacha edi. Bu jonim maqtagan dunyo ertaklarda boshqacha edi. Taqdir ekan bir kam dunyoning cho'llaridan qutilib qoldim. Yomg'irdan ham qochay dedim u dollariga tutilib qoldi. Har qadamda tovonlarimga sanchiladi tashvish tikoni. Qiynalardim. Qiynalardim bu tikonlardan. O tikonlarni yo'qdir, yo'q qilishni imkoni. Gap yo'q. Eh, xudo. O'z ko'nglim bog'ida o'zim adashsam. Sanoqsiz dardlarning sonidan kechib, tirnoqlarim bilan toshlarga yozsam. To, tirik ekanman, qasamlar ichib. Aqtimning so'ziga kiraveraman.
Men sizni baribir sevaveram. Yillar kutib olsa ko'zlarida yosh. Jismim so'rasalar soyamdan tonib, sevgim isyon qilsa berolmay bardosh. Qabrim atrofida fog'ondan yonib, ruh bo'lib samodan uchaveraman. Men sizni baribir sevaveraman.